Bismillahirrahmanirrahim. Ajoyib mavzulardan biri, kiyov bola chillali bo'lib qoldi, nikohlangandan keyin bo'ldi 40 kun endi imkon qadar shomgacha qolmasdan uyga kirsin, yoki kelinchak chillali bo'lib qoldi, chaqaloq chillali bo'lib qoldi degan gap so'zlarni eshitib qolamiz. Ba'ziga yana qo'shimcha insonni hazil toifali gaplari ham bor. Mushuk oldidan o'tadigan bo'lsa, aylanib turishligi, 7 qadam orqaga tashlashligi, narvonda tagidan o'tib bo'lmasligi degan bir g'ayri tabiiy savollar ham kelib qoladi. Azizlar, şunu bilishligimiz kerakki, İslam dinida chilla saqlashlik, inson chillali bo'lib qolishligi, chaqaloqlar, kiyoballar, kelinchaklar chillali bo'lib qolishligi qonun-qoida yo'q İslamda. Bunaqangi narsalar yangiliklar deb qo'yiladi, bid'at deb qo'yiladi islomiy lafzda aytadigan bo'lsak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kullu bid'atin dalalatin va kullu dalalatin finnar deganlar. Har bitta yangi o'ylab topilgan narsa bid'at va har bitta bid'at zalolatdir va zalolat do'zaxdadir deganlar. Shuning uchun bunaqangi yomon narsalardan o'zimizni ehtiyot qilishligimiz kerak.